SAT bu Amerika davlat test standart test hisoblanadi. Ya'ni O'zbekistonda bizda DTM bor, Amerikada YGE bor, bilgan bo'lsangiz, o'sha testlarni topshirsangiz, ya'ni universitetga tikka kirasiz, tek kirasiz degani. Lekin Amerikada top universitetga kirish uchun, ya'ni grantga kirish uchun faqatgina SAT ni o'zi emas, ya'ni boshqa narsalar ham bor. Lekin SAT bu eng muhim test. Ya'ni sizni bilimingizni tekshiradi. Ya'ni critical thinking deyishadi. Logistiki mishleniyingizni tekshiradigan narsa. I matematikasiz bor, matematikangizni bilimingizni tekshiradi. O'sha testni topshirsangiz, ya'ni siz universitetga imtihon topshirmaysiz hech qanaqa. Ya'ni sizga imtihon bilib bo'lmaydi. Shu testni rezultatlarini jo'natasiz. I sizni o'sha imtihon degan joyiga sizga galochka qo'yib qo'yadi. Ya'ni imtihondan o'tdi degan gap. Qolgani o'sha esselarni yozasiz, i universitetga kirsangiz bo'ladi. SAT ning yana zo'r tarafi SAT bu bitta Amerikaga emas, butun dunyoga o'tadi. Ya'ni sizlarga tanish bo'lgan IELTS sertifikati bor, bilasizlar, butun dunyoga til sertifikati sifatida o'tadi. Ya'ni IELTS topshirsangiz, demak tilni biladi degan sertifikat beradi. SAT bu tilni biladi degan sertifikat emas, ya'ni bu bilim. Ya'ni critical, ya'ni logical thinkingga kuchli, ya'ni matematikani ham biladi degan как DTM o'rniga o'tadigan test. Ya'ni siz har qanaqangi universitetga topshirsangiz ham imtihon o'rniga o'tadigan test hisoblanadi. IELTS testi bu faqat til. Til biladimi, ingliz tili biladimi, yo'qmi degan savolga javob. 7 yoki 7 IELTS dan tepa degani bu bo'ldi, tilni biladi degani bizda. SAT bu uje undan qiyin narsa, imundan 10 barobar muhim narsa desam ham bo'ladi. Ya'ni bu butun boshi imtihondan o'tdi degani bu. Ya'ni balam qancha balingiz balam bo'lsa, imtihondan shuncha balam ball bilan o'tdi hisoblanadi. Qolgani universitetingiz qanchalik reytingi baland yoki pastligiga qarab intervyu olishi mumkin, essay olishi mumkin, recommendation letter, ya'ni tavsiyanomalar so'rashi mumkin. Endi u yog'i universitetingiz qiyin osonligiga qarab. Yana bitta narsa, ko'p universitetlarda bor shunaqa, ya'ni sizga SAT-ingizga grant berishadi. SAT-ingiz qancha baland bo'lsa, shuncha grant berishadi. Shuni merit based scholarship deyiladi. Sizga erishgan yutuqlaringizga grant beriladi degan narsa. Financial aid degan narsa bor. Ya'ni universitetga kirsangiz, finansiy dokumentlarni topshirsangiz, sizga to'lamayotgan plus to'lashadi. Merit based aytganimdek, SAT bo'yicha beriladigan grant. Ya'ni SAT-ingiz qancha baland bo'lsa, merit based scholarship shuncha ko'p olish shansingiz oshadi.